Assalomu alaykum. Ideal Texno avtosalon sotuv bo'limi. Eshitaman, labbay aka. Nima? 664 millionga Isuzu olmoqchisiz? Aka, kelay men sizga 469 millionga Foton Aumark бортовой mashina ko'rsataman. Qolgan pulingizga Foton Trackmate ko'rsataman. O'sha Trackmate'ni shopirga berib ishga qo'yib qo'ysangiz, aka, o'zini o'zi pulini topib yuraveradi. A siz bo'lsangiz, mana bu mashinani minib, bemalol ishlaringizni bitirib, pullarni topib yuraverasiz. Bular qanaqa deysizmi? Mashinani sizga to'liq tushuntirib beraman, aka, qarang. YouTube kanalimizda videoni to'liq обзор ni kirib ko'rishingiz mumkin. Bundanda ko'p texnikalar hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting. Ideal Texno bir qadam oldinda.